Samarqand viloyatida obod qishloqqa aylanadigan mahalla va qishloqlar ro'yxati e'lon qilindi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 29-martidagi obod qishloq dasturi to'g'risida farmoni bilan tasdiqlangan hamda Prezidentning 2018-yil 29-martidagi obod qishloq dasturini 2018-yilda amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori bilan 2018-yilda mazkur dasturni amalga oshirish chora-tadbirlari belgilab berilgan edi. Samarqand viloyat hokimligi matbuot xizmati mazkur farmon va qaror bilan Samarqand viloyatida 2018-yilda obod qishloq dasturi amalga oshiriladigan mahalla va qishloqlar ro'yxatini taqdim etdi. Ro'yxatga ko'ra, Samarqand va Kattaqo'rg'on shaharlari va viloyatining 14 ta tumanida 2 tadan 104,113 nafar aholi istiqomat qiladigan, 17,565 ta xonadonni qamrab olgan jami 30 gektar mahalla va qishloqlar obodonlashtiriladi.